Sinfdoshlarda birinchi to'y. Xullas kalom, bolalar, bekorga yig'madim sizlarni. Mana oshnamiz to'y bo'lyapti. Qaranglar, hammamiz kutgan payt keldi. Уже birinchi to'y. Уже maza qilamiz. Shuning uchun qaranglar, kelin kuyov qizil дорожка da yurayotganda ikki qator bo'lib turib beramiz, bolalar. O'sha paytdachi hammamiz oq ko'ylak, qora kostyum, galstukda bo'lamiz. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lmasa mashinani menga qo'yib berish. Ikkita oppoq mes orqasida 20 ta gap yurgan. To'g'ri. Lekin kelinni dugonalarni mendan oldin olishmagin, tushunishmi? Birinchi men olaman, keyin senlar. Yevaz to'yonani puli yig'ildimi? To'yonani pulimi? Aytsam ishonmaysan, bitta oshiqcha yig'ildi. Hamma berib bo'ldi. Hammani ko'zi qonga to'lib turib to'yga. Uni buni qo'yinglar, to'y tezroq bo'lsin, man birinchi to'y boshqacha bo'lsa kerak. Albatta, qaranglar, ertalab повар ni oldiga 5-6 kishi sahar o'tish kerak. Men qolaman, uxlab qolishim mumkin-da. To'g'ri, bo'lmasa hammamiz qolamiz. So'rab ketamiz, gap yo'q. Oxirgi to'y. Bola, 29 30 to'y, uylanyapman. Hali sen uylanmadingmi? Yo'q. Men qara, to'yda unaqa dabdaba qilmay qo'yaver. Oxirgi to'yi seniki. Kelin shunday orqa bilan olib kirib qo'yaver, tinchroq o'tadi. Senlar to'yingga o'xshab chiroyli qilib qizil дорожка ga solib, ikki chekka turish bermaysan bundan ko'ra. Kalla joydami? Gap gapda 30 ga kirgan qayna qaynotali odamlar. Mana turib ber, uyat, oshna, ha? Kelinga ZAGS ga qaysi mashinada chiqaman? Mana meni Cobalt'im bor, o'zim olib kelaman, yetadi senga shu. To'g'ri. Kelin dugonalar ko'p ekan. Qaysi mashinaga chiqadi xo'p? Mana menda Damas bor. Mana bunda Damas bor. Mana Damasdagi jo'jalarini tushirib turadi. Mana shuni Damas bitta mo'yka qiladi, сиденье lar bitta qo'yadi, chiroyli atir sepadi, jo'jani hidi kelmaydi. Shunda borib bosib olib borib olib kelamiz, jo'nataman. Ha, bo'pti, hech bo'lmasa bir xil forma qilib berishga oq ko'ylak, qora shimda. Hech bo'lmasa. Menga qarshi formani gapirmagan sen qo'lda. To'g'risi shundan boshqa kiyimim yo'q meni. Bu bolalarga maktabga kiyim qilishim kerak. Bolalarga kiyim qilaymi, o'zimga forma qilaymi? To'g'ri. Aytadi, o'qituvchimiz yo'q o'sha forma, forma deb. Bo'pti, yig'inni puli nima bo'ldi? Bitta odam berdi. Qolganlaringchi berishmaysanmi? Sabr qil, har oyda 5 dollar tushadi, bilasan. Sekin beramiz, qochmayapmiz-ku. Bo'pti. Men bilan kiming qolishasan, повар ga aytaman, yordam kerak. Ha, bo'pti, sen qolasanmi? Ay, ay, uyga ketaman men, uyga bo'lmasam bo'lmaydi. Menga qarasa sahar kelamiz. Qolaverman, bolalar o'zi uyda. Meni to'g'ri tushun. Xotinim уже 4-chisini jijilagan. Men chillanayman. Uyga to'la bormasam bo'lmaydi. Ertalab kelamiz. Bo'lmasa, повар bilan o'zim qolay. Ertalab ZAGS da ham gaplashib beraman, kamerani ham gaplashib beraman. Hamma ishga yordam beraman, bo'ldi, muammosi yo'q. Kim mana tanishasanmi? Yo'q, tanimaymiz. Kimsan sen? Ha, men sinfdoshilar Nodir o'g'liman. Dadam Rossiyada o'rniga keldi. Voy, mana o'sha o'rniga o'g'li kelyapti ekan. Qarab, beri o'rnimga ukam keladi. Rostini jimla, модный, модный, bo'ylaringdan organli.